assalomu alaykum qadr baland qadrdonlarim aziz obunachilarim endigina kanalimga kirib kuzatayotgan azizlarim sog'misizlar omonmisizlar endigina kanalimga kirgan azizlarim kirganingizdan beg'ad xursandman layk like bosib obuna tugmasini bosib qo'ying bundan keyin videolarimizning so'nggilari sizning xonadoningizga mehmon bo'lib kirib boradi inshaalloh nasib qi'lsa bugun sizlar uchun bayram oldi ajoyib kasalli tortni medavikni qilishni ko'rsatib o'taman mana masalliqlarimizni birin ketin tanishtirib o'tib ketaveraman mana bu quritilgan sutimiz ikki yuz gramm quritilgan sutimizni idishimizga solib olamiz va ikki yuz gramm shakarimizni ham solib olamiz endi esa yaxshilab ikkalasini bir xil massa hosil bo'lguncha aralashtirib olamiz men bundan hozir nima tayyorlayapsiz degan hayron bo'lganlar uchun o'zimiz uy sharoitida мaлоко tayyorlayapmiz endi esa bir xil massa hosil bo'lguncha yaxshilab aralashtirib olamiz nega quruq sut soldingiz deganga de esa albatta tezroq quyilishi uchun mana endi ikkinchi idishimizni olamiz va ikki yuz gramm shakarimizni quyib olib uch osh qoshiq to'ldirib to'ldirib unimizni quyib olamiz va yaxshilab bir xil massa hosil bo'lguncha aralashtirib olamiz shakar bilan unimizni narg'i idishimizning ma esa gazimizga qo'yib qo'ydik mana bir litr sutimizni esa og'darib olamiz sutimiz oddiy yog'li uy suti yaxshilab bir xil massa hosil bo'lguncha chiroyli holga kelguncha aralashtirib olamiz va ikkalasini ham gazimizga qo'yib baravariga qaynatib pishirib olaveramiz albatta tagini yaxshilab qovlab qovlab e, kremini tayyorlashimiz kerak bo'ladi bunimiz maloka malokamiz mana ranglari chiroyli maloko sifat rangga kelib qoldi buni ham yarim soat davomida qaynatib olamiz quyuqlashgandan so'ng kremimizni ustiga og'darib yuboramiz va chiroyli mazali bo'ladi agar siz xohlasangiz uyingizda malokо bo'lsa malokoni o'zini solib yuborsangiz judayam shirin va zo'r chiqadi kremingiz men esa uy sharoitida har doim o'zim tayyorlaganligim uchun bu safar ham tayyorlab o'zim qo'shishga qaror qildim mana quyuqlashib qoldi ancha malokamiz yaxlagandan so'ng bu anchagina quyuqlashib ketadi malokamizni tagini o'chirdim va kremimiz quyuqlashgandan so'ng kremimizni ustiga solib yuborib yaxshilab bir qaynatib yubordim yanada chiroyli bo'lib bir xil massa bo'lib mazzasi bir biriga o'tishi uchun azizlarim agar siz tayyor moloko bo'lsa kremingiz tayyor bo'lgandan so'ng aralashtirib yuborsangiz bo'ladi endi esa bitta idishimizga tuxumlarimizni birin ketinlikda chaqib olamiz men hozir kichikroq medovik tayyorlayapman 5 ta tuxumdan 5 ta bo'lganimiz bilan katta katta tuxumdan 5 ta tayyorlayapman E 200 grammdan ziyodroq 250 yuz gramm shakarimizni quyib olamiz ustiga va bir xil massa hosil bo'lguncha yaxshilab aralashtirib olamiz chiroyli Vinchik bo'lsa vinchik bo'lmasa, vin, vilka bo'lsa o'yingizda vilka bilan chiroyli qilib yaxshilab aralashtirib olamiz agar siz kattaroq medavik tayyorlashni xohlasangiz sakkizta to'qqizta o'ntagacha tuxumdan tayyorlasangiz bo'ladi mana chiroyli bir xil massa hosil bo'lguncha aralashtirib olamiz endi esa bitta idishimizga uch yuz gramm sun'iy asalimizni solib olamiz hamma bozorlarda magazinlarda topiladi bu asalimiz shundan solib yuboramiz agar uyingizda tabiiy asal bo'lsa tabiiy asaldan ham tayyorlasangiz bo'ladi bu o'zi medoviklar uchun maxsus tayyorlanadigan sun'iy asaldan mana tayyorlab oldik idishimizga quyib oldik buni gazimizga qo'yib yaxshilab chiroyli qip qizil holga kelguncha qaynatib olamiz agar kimlardir chayniy soda ichimlik sodasinin soladi agar xohlasangiz soling men xohlamaganligim uchun solmayman mana yaxshilab qizil holga kelgandan so'ng ikki yuz ellik gramm sariyog'imizni yaxshilab aralashtirib olamiz qanaqa sariyog'dan foydalanadi desangiz oddiy masilka sakson foizlik masilkadan foydalanaman yaxshilab aralashtirib chiroyli bir xil massa hosil bo'lguncha aralashtirib olamiz mana judayam chiroyli bir xil holga keldi endi buni tuxumlar tayyor qilib qo'ygan tuxumimiz maslamizni mana ustiga birin ketinlik bilan qaynoq vaqtda yaxlab qolish kerak emas yaxlab qolsa qotib qolishi mumkin shuning uchun bir xil massa bo'lguncha bir chetidan asta sekinlik bilan quyib uh, quyib olib yaxshilab bir qo'limizda aralashtiramiz bir qo'limizda yaxshilab quyib turamiz juda ham ko'p qoyib yubormang asta asta sekinlik bilan quysangiz judayam chiroyli massa bo'ladi bir biriga judayam chiroyli uyg'unlashadi mana shunday qilib birin ketinlikda quyib oling mana agar siz bundan da qizilroqni xohlasangiz bundan da qizartirib chiroyli qilishingiz mumkin men o'rtacha me'yorda qildim hozir qizilligini agar siz xohlasangiz bundan da chiroyli qilib qip qizil qilib kuydirib yuborishingiz mumkin azizlarim aziz bekajonlar mana shunday qilib birin ketinlikda yaxshilab mana tuxumimiz ham pishib qolmadi bunimiz ham qotib qolmadi chiroyli bir xil massa hosil bo'ldi mana shunday qilib yaxshilab aralashtirib olamiz mana azizlarim kanalimiz yangi eslatib o'tamiz kanalimizga obuna bo'lib like bosib qo'ying albatta endi esa unimizni solib olamiz 1 qoshiq 2 qoshiq asta sekinlik bilan unimizni solib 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 olamiz ko'p solmaymiz chunki chiroyli massa hosil bo'lishi uchun ichida pufokchalar pufokchalar bo'lib qolmasligi uchun ozroq ozroq undan solib solib aralashtirib yaxshilab quyilguncha un solib ketaveramiz taxminan o'n qoshiqdan ziyod un soldim osh qoshiqda hozir quyuqlashgandan keyin aytib o'taman mana shunday holga kelguncha un solsangiz yetadi deb yaxshilab aralashtirib unimizni solib quyultirib olamiz oliy navli undan tayyorlasangiz juda ham yaxshi bo'ladi p va ishib chiqishi mana oddiy undan tayyorlasangiz ham bo'laveradi medaviklarga u darajada ishib ishib chiqishi shart emas chunki o'zi kremi bilan juda ham chiroyli uyg'unlashib ketadi mana mana shunday qilib hammasini onlarimizni solib aralashtiramiz. bu ham suyuqroq si azizlarim bundan keyin ham un solishimiz kerak mana kimlarda suyuqroq qilib tayyorlaydi kimlarda quyuq xamirdek qilib tayyorlaydi mana men esa mana endi esa brenketenlik bilan qog'ozimizni ustiga yaxshilab yoyib olamiz va yaxshilab tekislab tekislab <tik> olib pishirib olaveramiz nechta chiqsa shunga qarab keyin tayyorlaymiz mana birinchisini tayyorlab oldik ikkinchisini ham tayyorlab oldik hammasini birin ketinlikda pishirib pishirib olaveramiz uncha ko'p uzoq vaqt pishmaydi uzog'i bilan besh minut olti minutda pishib chiqadi azizlarim kuydirib yoki nima qilib qo'ymangizlar tez tez xabar olib turingizlar mana to'rtta chiqdi to'rt patnis nima chiqdi xamiri xamiri chiqdi endi esa chetlarini chiroyli qilib tep tekis qilib issiq holida kesib olsangiz yaxshi kesiladi e, yaxlab qolgandan keyin kessangiz sinib ketishi mumkin e, yaxlab qolmasda oldin kesib kesib chetlarini chiroyli qilib olamiz azizlarim va birinkitilnik bilan kremlarini qo'yib joylashtirib olamiz hozir esa men birinchisini yuziga krem surtishni boshladim mana qalingina qilib hozir kremimiz e, vaqt turish kerak edi yaxlashsh kerak edi judayam yaxlatib yuborganim <laughs> yo'q <laughs> chunki vaqtim tejamli bo'lganligi uchun iloji yo'qligi <laughs> uchun kremimni ozroq saqlab turolmadim ozroq saqlaganimda quyuqlashardi endi hech qisi yo'q turgan vaqt agar vaqtim ko'proq turadigan bo'lsa quyuqlashib ketadi kremimiz mana ikkinchisini ham yuzini kremlab oldik yaxshilab qalingina qilib kremlasangiz umuman ziyoni yo'q judayam chiroyli chiqadi mana shunday mana shunday qilib hammasini yuzini birin ketinlikda kremlarini surtib olamiz endi esa 3 uchinchisini yuzini kremlashni boshladim. <laughs> mana endi esa to'rtinchi qavatini qo'yib yuzini qo'yib yaxshilab kremlab olamiz bor kremimizni og'darib yuboramiz ustiga chetlari bilan ham chiroyli oqib tushsa ham bo'laveradi krem endi ziyoni yo'q mana chetlariga ham oqib quyuqlashgan chiroyli mana qıla, va, yakşilab, gistin, utkazıp, qıla qıla, mana shunday qilib chiroyli holga keltirib olasiz va chetidan chiqqan siniqlarini bo'laklarini esa yaxshilab go'sht qiymalagichdan o'tkazib chiroyli qilib oldim mana endi esa yuziga birinkitina quyib oldik mana azizlarim oradan besh soat vaqt o'tkazib kesib ko'rdim farzandlarimning ichi targ'ib ketdi ko'p olmadi shuning uchun uncha kremlari ham hali qotmadi agar siz o'n ikki soat o'n soat turg'izsangiz kremlari judayam zo'r qotadi judayam chiroyli holga keladi meni farzandlarim aya kesib bering kesib bering degani uchun ertaroq kesishga harakat qilibbordim endi iloji yo'g'iuni mana azizlarim juda judayam chiroyli mazali medavik tayyor bo'ldi siz ham tayyorlab ko'ring agarda videoyimiz yoqqan bo'lsa albatta layk like bosib obuna tugmasini bosib qo'ying keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omonlikda azizlarim